Assalomu alaykum, Mirjalol Media kanalining kuzatib boruvchi cholboshqibozlari. Mana bugun Surxondaryo viloyati Chorchi yakshanbi mol bozorida turibmiz. Mol bozor narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib borishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun har doimgidek bitta dona like va podpiskani bosib qo'yishni unutmang, zero ki yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz, do'stlar. Bugungi videomiz 3 qismdan iborat bo'ldi. Xubizlarimizni, buzoqli sigir va qo'ylarimizni oxirida oldik. Videolarimiz prosta udor bo'ldi. Jonchi abzatni podpiskani bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Telegramdan ham yangi kanal ochilgan. Kanalga o'tib obuna qo'yamiz. Mol bozorida nomerlarini qo'yib boryapmiz sotiladigan mollarni. Agar reklama bermoqchi bo'lsangiz ham bemalol tekinga reklama qilib beraman mollarni sotish bo'yicha. Do'stlar, qani bo'lmasa biz videoni boshladik. Qachondan bo'ldi qo'zil qo'ylar, taqa? Olindi bu. Qanchadan? 22 dan. Turishga nechtadan tug'an qo'ylar? 2 3 tug'an qo'ylar 22 dan olinibdi mana. 2 3 tug'an qo'ylar ekan. 2 million 200 dan olinibdi. Mana qo'ylarimiz yaxshi ekan. O'zlari ham chiroyli. Qarab qo'ydilar. 2 million 200 dan ekan. 2 tug'an qo'ylar ekan. Mana do'sti ekan. Qaysqalar? Yetib Mirjalol menga. Bu necha puldan bo'ldi qo'zil qo'ylar aka? Olindimi? Olindi. Necha puldan olindi? 18 dan. 18 dan. Mana ular o'zi to'liqlar. Bo'g'azmi? Bo'g'azmi? To'liqlar aka. 18 dan olinibdi. Qo'zil qo'ylar qanchadan bo'libdi? 23. 23 dan. Voy voy gandagi. 2 million 300 dan. 2 million 300 ming so'm bo'lib turgan ekan mana shu qo'zil qo'ylarimiz. 2 million 300 dan ekan. Shular. Ha. Qo'zil qo'ylar qanchadan bo'ldi? 90. Qo'zil qo'ylar qanchadan bo'ldi? Aytibering aka narxini. 90 ml. 90. Oh, oh. Uzanlar ham ko'p. Uzr aka. Qo'zil qo'ylar qanchadan bo'ldi aka? Qo'zil qo'ylar bo'ldi. Qancha so'radi aka, so'rash? 18 so'radi. 18 dan so'raydi. Endi qarabda katta maydaliga qarabda. Siz ariqlariga qarab 18, 19, 2 yillik mana bular. To'g'ri qo'zimi? Sen kecha qo'yga borganda urlang bormanglar. Qanchadan bo'ldi qo'zil qo'ylar? Aka quyruq qo'ylar 2 yarimdan baho qo'yyapsiz aka. Xo'p, qanchani so'rayapti? 2 million 100, 2 million. Shunday so'rayapti. 2 million 100, 2 million. Nechta tug'an qo'ylar bular? Erkak tug'an chiqdi. Nechta tug'an qo'ylar? 1 tug'an, 2 tug'an. 1, 2 tug'an. Izi bormi edi? Izi bor. Aytim nomerlar. 91 lik 274 574 5330 330 ekan telefon qilasizlar. Qarang, bo'lib berish, bo'lib berish imkoniyati yo'qmi? Variant qilish imkoniyati yo'qmi qo'ylar? Yo'q, variantga yo'qlik. Yo'q a? Yo'q ekan. Bo'lsa bor, 20 ta. Naqqa bo'lsa bor ekan mana. 30 taga yaqin bor ekan. Qo'ylar bittalar ko'rayapti. 2 milliondan so'ragan ekan. Yozman bo'pti. 2 yetak birovga. 2 yetak birovga chega. 2 milliondan yozman bo'pti so'ragan ekan. Qo'ylarimizdan. 2 million so'mdan so'radi qo'ymish qo'ylarimiz. Qo'ylar. Bo'l qo'yingiz qancha bo'ldi qo'zil qo'yingiz? 15. Bermadingiz a? 15 yarim million so'm bo'pti. 1 yarim million so'mga berilmabman. 1 million 550 ming so'mga berilmabdi. Xo'p, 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 qo'zil qo'ydi kerak. Qancha bo'ldi bu qo'zil qo'y? Qancha bo'ldi bu qo'zil qo'y aka? 17 million. 1 million 700 ming so'm bo'pti mana. Qo'zil qo'yimiz. 1 million 700 degan. Qo'zil qo'yimiz.
Qo'zi borgan. Qo'zi qo'ylarni qanchadan bo'lar ekan? 2.5 dan bo'ldi deyapti ekan. Qirra qo'zi mana. 2 million 550 ming so'mdan bo'layotgan ekan mana. Qo'zi qo'ylarni 2 million 550 ming. Mana qo'ylar bor ekan. 2 million 550 ming. Qo'zi qo'y qancha bo'ldi? Ha. 2 million so'm so'rab turgan ekan mana qo'zilib qo'yingizda 2 million so'm. Ikkinchi balasi ekan. Erkak ekan mana. 2 million so'm so'rab turgan ekan mana qo'zilib qo'yamiz. 2 million so'm realni sotib turgan ekan. Qo'zlar ko'ramizda. Buna videonu hem kurtarmış. Allah'a göre. Ev kozcaklar kaçadan mı oldu? 120 mi olsun? 120 mi? Bunlar ilk 19 mu ya bir şeyde? İyi giz. 19 da gene iyi giz ya bana kattılarım. Bir şey. 1 milyon 9 musun mu olaydı? 750 gidene gene bana. 750 gidene gene. Şu kaçı zor etken ekan? Bilmeyiz mi? Neden şu adası ki bazen umurum ki bana birinci kere şu adası. Kaçı zor etsin ağa? Koy. Kaçı zor etsin? 550 ekan. 550 ekan. 550 ekan. 550 ekan. Bu posta kaçı mı oldu ekan? Aga bunu hazır 500 milyon saat. Sattınız mı? 500 milyon saat alıptı bana. 500 milyon saat alıptı bana kozu. Kozdan kaç yedin bu oldu? İki yardım. İlk o ha? Mırcalı mıydı ya? Mırcalı mıydı ya? 550 giden ege bana. 1 milyon 100 milyon bu oldu ege. İki tane. Bir joyda. 1 milyon 100 milyon. Asta mana qo'z chiqarlardi, olayiqchi qo'z chiqarlardi. O'zini ham ko'rayapti. U qo'z. Qoldi. Nech pul qoldi qo'zi? Nech pul bo'ldi? Egasi menda. 3.5 ming. 1 million 350 ming so'm bo'pti. 1 million 350 ming so'm bo'pti. Nech bo'ldi? 50 bu qo'chqalar olindimi qaytayapti? Olindi. Qanchadan? 2 million 600 ming. 800 degan semizda narigisi 2 million 600 ming so'm ekan. 3 million 800 ga 2 million 600 dan olindim mana qo'chqalarimiz. Buni semiz ekan orqada. Qo'chqalaringiz qanchadan bo'ldi, bova? 16-15 tane ge. 16'dan değilik, 15 yarımdan değilik ha. 15 yarımdan bir cayda bulup durgen ege bana sodas. 15 yarımdan bulup durgen ege. 1 milyon 550'den bir cayda koçkalarımı soda bulup durgen ege. Sizden kimin göre? Koy kanca boktu? Sizden kimin göre? Kaytardı. Kancadan kaytardı? 5 yarım. Ha, 2'nin 5.5 milyondan qaytarilib mana. İkitasi bir joyda 550 5.5 milyon so'mdan qaytarilib mana. Qo'chqor mana narxi solga o'xshadi. Qancha bo'ldi aka bu qo'y? Qancha bo'ldi? Ha aka? Qancha bo'ldi bu qo'chqorlar? Qanchadan bo'ldi? 2 million 450. 2 million 450 degan aka. Bo'ldi bo'ldi hozir aka. 2 million 450 dan bo'pti. Ha dengizlar qani? Bo'ldi mana. Bo'ldi ko'radi xudo xolosa. Qanchadan bo'ldi bu qo'chqorlar? Qo'chqorlar. Ha? Bu nasıl şey? Herkes 24 ekan. 3 milyon zim yok bana kattası. Maydası 24 ekan. 2 milyon 400 milyon zim ekan. Kattası 3 milyon zim yok bana.
Hatta 3 milyon ekan. Koçkallarını görelim. Bu koçkallar kaçadan bopdu baba? Bir kalas ha? Bir kalası bir joyda 41 bopdu. 4 milyon 100 milyon bopdu bana. İki bir joyda. 4 milyon 100 ekan. İki tasi bir joyda ekan. Bu da bu yarım be. 19 yarım tur ekinge 1 milyon 950 denege. Burası bor ekan. Bu qochqaringiz qancha bo'ldi, taqa? 2 milyon 100 ekan. 2 milyon 100 mana buni 19 yarım so'rib turibdi mana. 2 milyon 150 nargis kattasi ekan. Aka qanchadan bo'ldi qo'chqonlaringiz aka? 42 milyon. 42? 4 milyon 200 ming bo'lib turgan ekan mana. Ikkita qo'chqonimiz bir joyda 4 milyon 200 ekan. 4 milyon 200 ming bo'lib turgan ekan. Nomi qanday yo'qapti? Qancha bo'ldi aka qo'chqoningiz aka? 24. 2 milyon 400 ekan mana. 24 ekan. 2 milyon 400 ming bo'lib turgan ekan mana shu qo'chqorim bilan. 2 milyon 400 ekan. Qo'chqorim savdosi. Bu qancha bo'libdi, tog'a? Qancha bo'ldi savdosi? Buma. Ha. 2 milyon 400 bo'lyapti. Ulam 2 milyon 400 ekan. Mana bu ham 2 milyon 400. 2 milyon 400 ekan. 4 milyon 800 ming bo'lib turgan ekan ikkalasi bir joyda. Qo'chqor qancha bo'ldi? 2 milyon 100 ekan. Qo'chqorimizning savdosi 2 milyon 100 ekan. Ikki yaxshigini quyruq kichkina qo'chqor ekan. 2 milyon 100 ming so'm bo'lib turadi. Qo'chqorimiz savdosi. Qo'chqorlar qanchadan bo'libdi aka? 5 ekan mana shu qo'chqorimiz. 2 milyon 500 ming so'm bo'lib turgan ekan. Bular chi aka? 23 24 tane ekan bular mana. 23 24 tane ekan. Olim nimaga qaytyapti? Shu qo'chqor olindimi qaytaryapsizmi? Qanchaga? 32dan bo'ldi ekan. 32dan 6 million 400 ming so'm bo'libdi mana. 6 million 400 qora bilan mana bu qovatdagi. 3 million 200 ham bo'libdi mana. Olinibdi-da 3 million 200. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? 25. Bunisi kattasi 35 ekan. 25 35 ekan mana shu mana 3 million 500 ming so'm bo'lib mana shu qo'chqorimiz savdo. 3 million 500 ekan kattasi mana. Chora qo'chqor da. 500 ekan. Ular yaxshi ekan keyin mana. Shu qo'chqorlar qanchadan bo'libdi akalar? Qanchadan bo'libdi? Shu qancha so'rayapti? Bilmaysizmi narxini? Narx qancha bo'ldi aka? Qo'chqorlar narx qancha bo'ldi? 26. 26 dan 2600 ham bo'libdi mana. Shu qo'chqorlarning savdosi 2 million 600 ham bo'libdi mana bir joyda. 2 million 600 dan ekan. Mana bir ikkita qo'chqor qoldi. Nima so'rayapsiz? Qancha bo'ldi aka qo'chqor savdosi? Narxini aytib bering. Zolimmiz. 3 bo'pti mana. 3 milyon 300 ming so'm bo'pti mana. Qo'chqorimiz savdosi 3 milyon 300 ekan. Qancha bo'ldi aka? 33 bo'pti aka. 33. 3 ekan mana. 3 milyon 300 ming so'm bo'pti mana shu qo'chqorimizdan. Narigisi 3 milyon 300 edi mana. 3 milyon 300 ekan. Ular bor ekan.